Xudo bizdan qiyomat kunida bolamizni uchastkasidan so'ramaydi. Bolamni uchastkasini qilib berganmisan demaydi. Ba'zi bir otalar bo'ldi, ha, uchov bolamni chek tayyor deydi. O'p gap yo'q. Lekin shu uchov bolamiz pichoqqa sot bo'ladi. Xudoni taniydimi? Qiyomatda Xudo bizdan bolamizni tarbiyasidan so'raydi. Bola hayotda o'zi hayotini bir chiroyli eplanmaydigan, bo'shashgan, hech nimaga aql yetmaydigan bola qilib tarbiya qilgan bo'lsak, qiyomatda ota-ona javob beradi. Nimaga? Chunki 30 yashar bolasi kerak bo'lsa, "Sani nimaga aqling yetardi, aralashma" deyapti dada. 30 yashar bu ma'no bilishim. 30 emas, 15 yashar bolani o'sha ham yo'q aqli edi. 15 yoshni qo'y, 20 yoshni qo'y, mana bolalar shu darajada afsus kelyaptiki, birinda bitta fikrni bildirsak, dadam umuman so'kib kerak bo'lsa, uni teskarisi qiladi. Ha, desa to'palon qiladi. Hajga mani navbatim kelmayapti. Namoz o'qiysizmi desa, yo'q deydi. Buni to'palonini men xolisni bilmayman men. Sen kimsan desangiz, to'g'ri, hech kim emasman, lekin agar hajni farzligiga jon kudirayotgan bo'lganda, hajdan million barobar kuchli bo'lgan namozni o'qirdi-da u. Bunga meni kimligimi qizig'i yo'q-da bu bahoga. Agar hajni farzligi uchun jon kuydirayotgan bo'lganda, nimaga hajdan ustun bo'lgan namozni, hajdan ustun namoz, namozdan ulug' ibodat yo'q. Nimaga buni o'qimaydi? Nimaga bunga jon kuydiradi bo'lmasa? Raz, haj uchun jon kuydiryapsanmi? Besh mahalni dondirib tasha. Dondirib yubor. Haj haqida so'rasangiz, hech nima ma'lumotga ega emassan. Siz yo'q, boraman. Nimaga borasan? Savol. Madinaga nimaga borasan desa, men qattan bilay deb. To'palon qilib yura ochirtib olganlar bo'lmasa. Nimaga Madinaga borasiz? Bilmayman deb. Islom yulduzi kanali. Dunyoga mukammal nigoh. Qarangda, bir yigit yozyapti-da buni. Hajga navbatdan o'tgan tog'a har kuni yo'lni bo'yida karta o'ynab o'tiradi. Ana hoj dedi. Nima deydi shuni? Barakalla hoj dedi. Deyma endi. Biz nima deyapmiz? Hajga borib keluvchilar namuna bo'ling deyapmiz-ku. Mana hajga har duyshanba bizda o'qitilyapti mana. Shunaqalargacha qattiq gapirsak, bu qo'pol, palon pokin. Endi haqiqat qo'pol tuyulargandi. Hojdada o'ynamang iltimos. Ko'yni sovib qoladi ba'dilarni. Mana bir kun bitta maktabga kirdim-da, maktabga kirib bolalarga aytdim. Kim ko'chada baklashga terib, axlat titib, makulatura yig'ib, qopga solib, oborib kiloga topshirib, pul topib shunaqa yashagis kelyapti. Qo'l ko'tarsin desin, birortasi qo'l ko'tarmadi. Ko'tarmaydi ham, to'g'rimi? Va bu savolni nimaga berayotganimni o'zim juda yaxshi bilaman. Bu o'z asli savol emas, o'z aslida. Lekin bekorga u bolalarga gapni berganim yo'qda savolni. Sabab o'qituvchilari xafa bo'ldi. Bolalar rasmiyatni alishtirmay kelyapti, kitob o'qimayapti, dars qilmayapti. Shu suhbatga kirdim-da. Keyin shuna desam hech kim qo'l ko'tarmadi. Xo'p, bolalar bu degani sizlar shu ko'chada axlat titib yurib, tirikchilik qilishni xohlamayapsizlar, desam, yo'q deyshodi. Undan nimaga o'qimayapsizlar dedi. Hayotda shuna ishlar borki, xohlasangiz ham bo'ladi, xohlamasangiz ham bo'ladigan ishlar bor. Bu degani nima degani? O'sha 25, mana 25, 30, 35, 40, 50 yoshda xor bo'lmay, zor bo'lmay, ko'chada sarg'ayib yurmay deydigan bo'lsangiz, mana bugun tayyorgarligingizni ko'ring. Hunar oling, o'qing. Bugungi dadangiz topayotgan, akangiz berayotgan pulga aldanmayman, yigit. Siz hali bir tandirxona qurganingiz yo'q, tandirxona ham kamida $500 bitadi. Bugun hunar oling, bugun o'qing. Keyin ertaga bitta o'rtog'iz zo'r mashinada orqada o'tirib shopir bilan o'tib ketsa, yomg'irda turib olib og'izni ochib uni rasmga olmasdan, mana o'sha bola siz bilan men attabatta ko'chada telefon tutib o'ynab, nos chekib, karta o'ynab o'tirganimizda u bola o'qiganda. Nima deymiz unga? Qandingni ur deymiz. Qachongacha zo'r mashinani ko'rsak og'zimiz ochib turaveramiz. Oling o'sha mashinani. U ham unga ham laylay tashlab ketmagan, u mehnat qildi, hunar qildi, ishlab chiqarish qildi, o'qidi. Natijada erishdi yutuqlarga. Bugun sizlarga hali kechmasda, chunki haligi o'qigan narsasini kallasi olmaydigan yoki zreniyasi yo'q, kitob o'qilmaydigan yoshga yetganlaring yo'q hali. Imkoniyat bor, hunar oling, o'rganing, ko'chada yasanish bilan hech nimaga erisha olmaysiz, og'ir bo'lmaydi. Bu chiroyli kiyim olib o'xshatib
ko'chada tursa-yu, bunday cho'ntakka qo'lni tiqsa, poychadan chiqadi. Cho'ntak teshik, hemir yo'q. Olib tachilik ko'rsangiz, to'rtta zo'ti bor deb o'ylaysiz. Yoshlikda savobni ham bosing, pulni ham bosib oling. Yoshlikda shu narsaga sarf. Ertaga 2 rakat namozni zo'rga o'qiydigan paytimiz keladi. Qatta biz nafil namozlarni qo'shib o'qiyamiz. Hozir o'qib olish kerak. Ertaga kerak bo'lsa pulni nech pullik bu pulni ko'rolmaydigan paytimiz keladi. Hatto unda biznes qila olamiz. Ko'chaga chiqyapti, nima chiqqanimizni ham esimizdan chiqarib qo'yadigan payt keladi. Hatto unda biznes qilamiz. Bugun biznes qiling. Bugun ishingizni, tijoratingizni, biznesingizni yo'lga qo'yib qo'ying bolalar. Bir-birlaringizga shu nasihat qiling, oshna. Noto'g'ri tushunmagin. Doim bekor yurasan. Sen dadang topayotgan pulga ishonmagin. Dadamizni, onamizni bizga bog'lab bermagin. Hunar olgin oshna. Kallang zo'r ishlaydi. Doim kartada biz yutib bersan. Shashkada yutib bersan. Kechu kallang bilan bir programmachi bo'lgin. Qanaqa deb o'qishga kirgin deb o'sha o'rtoqlarga nasihat qilish kerak. Urushqa o'rtog'izga ayting, o'rtoq seni tolamiz, to'g'ri birinchi kuzursan, zo'rsan. Endi bitta sportga borgin oshna. Bir sportda ham o'zingni ko'rsatdingda. Bir de tumanda birinchi o'rinda ololmaydi yigit tugini. Uxlatib yuborishadi. U ko'chada hech nimani bilmaydigan bolalarni urib bo'yotib ketaveradi. U setganicha chiqib ko'rchi. Familiyani sindan chiqaveradi sen. O'yinga qotib ketaveradiganlar. Bitta shaharda, bitta tumanda libo'y sportdan birinchi o'rinda olib olish har kimga emas. U viloyatni qo'ying. U Osiyoniga bir chekkaga qo'yib turing uni. Marg'ilon shahar, Toshloq tuman, Yazavon tuman bor. Bunday tumanchada bir do'a bersin. Kurashdanmi, uzoqqa tupurishdanmi, nimadandir xullas. O'sha katta ketayotganlarga shuni aytingda. Men ko'p aytaman shuni kiyon ekanliklarni. Ey ko'chada birovlarga zulm qilib, urib, zo'ravonlik qilayotgan bolacha, mana Marg'ilonda nechta sport zal bor, kir. 80 kilo bo'lsang, 55 kilo bolachani qo'yib qo'yadi, tuyib yuboradi. Sanchib qo'yadi senda qoladi. Shuning uchun yigitlar, yaxshi odam bo'laylik. Mana sizlarga mana aka deysizlarmi, domla deysizlarmi, akalik, domlalik mana maslahatim, mana nasihatim. Buni olasizmi, olmaysizmi, menga umuman qizig'i yo'q. Men Alloh taolada mana vazifamni bajardim. Inshaalloh bugungi o'tirishdan qiyomatda so'ralaman desam, inshaalloh yuzim yorug'. Hamma yo'lda aytdim. Ichingizda nimani o'ylayapsiz, gapimni mensiyapsizmi, mana mensimayapsiz, umuman men qizig'i yo'q menga. Mana hozir aytgach, mana shu yerda o'tirib, bitta nostashi menga umuman qizig'i yo'q. Bir go'g'oda ko'rib qolaman-da, go'g'oda bir uchrab qoladi. Masala qilib bo'lgandan keyin atoying to'g'ri turib olib sigaret tutatadi. Xuddi sen men uchun kapeygasan. Sen men uchun umuman kapeygani yarimi ham bassansan. Atoying tutatadi-da, bilaman-da. Menga o'cha kishi. Nima qilasan menga o'cha kishi? Ahmoq. Men bitta turib olib hozir uyda akam bilan o'tirib yozgan gapimni gapirgan yo'q, men dinni gapini gapirdim. Mana gapingizga mana mana oyat, hadis yo nimadir dalilingiz bormi desa, chetda mana video yozib turdi. Libo'y joyini olib kelib qirq qo'yib bering, hujjat topib beraman. Men osmondan olib gapirgan yo'q bu gaplar. Bu dinimizga nasihat. Faqat oddiy qilib, sodda qilib tushunadigan qilib gapirib qo'ydim. Lekin hammasi yo Qur'onda bor, yo hadisda bor, yo ulamolarda hikmatida bor bu nasihatlar. Shukrlar bo'lsin. Boshrog'idagi rakatlarda qorakam o'qib o'tdilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Xudo bizga aytadiki, Rabbimiz Alloh, ey iymon keltirgan bandalarim, xamr, qumor va o'sha folvonlarda ishlatadigan asboblarini, o'sha cho'plarini aytadi. Shu narsalar shayton ishlaridan bo'lgan bir iflos ishdir. Sizlar undan saqlaninglar. Shoyatki shunda sizlar najot topsalaring deb Xudo bizni ogohlantiradi. Xudo oyatni davomida aytadiki: "Sa'iz billah innama yuridu shaytonu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa 'anis solah fa hal antum muntahun." Sadaqallahu al-azim. Shayton deydi Xudo: "Sizlarning oralaringa bug'du adovat, ya'ni dushmanchilik, xafachilik,
urush janjal solish tohlaydi. Nimada? Shu tepada harom qilingan xamirda, qumorda, shu narsalarda sizlarni oralaringda bir-birlaringga nisbatan dushman bo'lishlaringni xohlaydi. Bir-birlaring bilan urushlaringni xohlaydi. Bir-birlaringdan xafa bo'lishlaringni xohlaydi. Shuning uchun shu ishlarni sizlarga qildiradi deydi Xudo. Va yana shayton shu ishlarda xohlaydiki, sizlarni Xudoning zikridan to'sishni xohlaydi. Va sizlarni shu ishlar bilan shu ishlarni qildirib namozdan to'sishni xohlaydi. Xudo aytadiki, "Fahal antum muntahun ey bandalarim, endi qaytasizlarmisizlar?" Uni yomonligini eshitdilaring sizlar deydi. Bu oyatni tarjimasi edi. Bu narsalarning haromligi haqida hammamiz ma'lumotimiz bor, xabarimiz bor. Ya'ni xamir deganda payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor. Kullu muskirin xamrun deganlar. Har bir masqiguvchi narsa xamirni ichiga kirib ketadi. U nashamidi, u geroinmidi, yonki tabletka shaklidagi narsalarmidi, suyuqlikmidi, hid deganmidi, ukol qiladiganmidi, farqi yo'q, buni hammasi xomirga kirib ketadi. Qumorni bilasizlar endi. Qumorni turi ko'p. Ya'ni ko'p insonlar pul tikib, shuni bitta odam nimadadir yutib ketadi. Buni qumor deydi. Ikkita taraf futbol o'ynab yutqizgan oshqin beradi desa ham qumor. Yonki ikkita taraf futbol o'ynab yutqizgan stadionni pulini to'laydi desa ham bu ham qumor. Endi biz hozir ko'proq musulmon, mu'min insonlar ichidagi eng og'riq nuqtalarimizdan bittasi bir tushkunlikka tushsak, alamimizni shu narsalardan olyapmiz. Masalan, qarzga botib qolgan odam, ishida inqirozga, krizga uchragan odam, yoki oilasi buzilgan, ya'ni erdan ajragan ayol, yoki oilasi buzilgan, ya'ni xotinidan ajragan erkak, yoki ishdan haydalgan shogird, yo ishchi, yo kim bilandir teskari bo'lib ketib, yaqin insonidan yo xo'jayinidan teskari bo'lib ketgan odam va shunga o'xshagan qanaqadir Xudoni bir sinov bilan bizga bergan bir musibati, qiyinchiligi, shu narsalarda juda ko'p musulmonlar alamini mana shu narsalardan olyapti. Ya'ni alkash bo'lib ketyapti, hali biz sodda tilda aytaylik, yo narkosh bo'lib ketyapti, yo sir emas, oilasi buzilgan ayollarni ba'zilari fohisha bo'lib ketyapti. Aroq ichadigan bo'lib ketyapti, sigaret chekadigan bo'lib ketyapti ayollar, yoki qanaqadir tabletkalar ichadigan bo'lib ketyapti. Ha desa, men siqildim, men juda yomon tushkunlikka tushdim, shu narsalar bilan o'zimni bosyapman. Bu bizning eng katta xatoimiz bu. Xudo ogohlantirib qo'yayaptiki, bu min amali shayton. Bu shaytonning ishi bu deydi. Xudo bizga boshqacha ta'lim berdi. Siqilganimizda, bir tushkunlikka tushganimizda Xudo bizga ta'lim berib qo'ygan, nima qilishimiz haqida. Xudo aytadiki, "A'uzu billahi minash shaytonir rojim va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kim agar bir tushkunlikka tushib, o'sha tushkunlikdan chiqib ketadigan yo'lni axtarib topolmayotgan bo'lsa, menga taqvo qilsin deydi. Menga taqvo qilsin deydi, men uni o'sha mushkul ishidan chiqib ketadigan yo'lni ko'rsatib qo'yaman deydi. Endi uni Xudo biladi. Bir odam ishida inqirozga uchradi. Bu Xudoning sinovi. Taqvo qilsin. Bir ayolni oilasi buzilib, xullas kamsitildi, quvib solindi, uysiz qoldi, joysiz qoldi, pulsiz qoldi. Kerak bo'lsa o'zini uydagilar qabul qilmadi. Bolasi bilan qoldi, puli yo'q, tirikchiligi yo'q. Alamini diskotekadan emas, tungi klubdan emas, aroqdan emas, zino fohishalikdan emas. Undan olmasin. Undan chiqib ketish yo'li bitta narsa. Parhez qilsin, taqvo qilsin, o'zini ehtiyot qilsin, harom narsalardan o'zini tiysin. Biz muammoyimizni Xudoga aytamiz. Payg'ambarimiz alayhissalom ham siqilganlar, diqqat bo'lganlar. Faqat siz bilan meni singari dunyo ishiga emas. Ishim yurmayapti deb siqilmaganlar. Biznesim yurmayapti deb siqilmaganlar. Qo'yim ko'paymayapti deb siqilmaganlar. Odamlarni ochig'idan ochiq mo'jizani ko'rib turib, dinni, islomni qabul qilmaganidan siqilganlar. Rasululloh siqilganlarida tahorat qilardilar, namoz o'qirdilar, Qur'on tilovat qilardilar, Xudoga yig'lardilar. Ha bugun biz qaysidir qanaqadir inson biz, inson siqiladi, siqilmaydigan kalla kallamu. Lekin hammamiz har xil siqilyapmiz. Kimdir bomdodni qazo qilib qo'yib siqilyapti, kimdir mol bozorga uxlab qolgandan siqilyapti. To'y esidan chiqib qolgani uchun siqilyapti. Kimdir bolasini betarbiyaligi uchun siqilyapti. Kimdir bolasi betavfiq bo'lib qolgani uchun siqilyapti. Siqilishlar har xil. Lekin nima bo'lsa ham siqilganimizda azizlar biz bu muammoyimizni Robbimizga aytishimiz kerak ekan. Chunki Xudo keng qilib bayon qilib qo'yibdiki,
Shayton sizlarga shu ishlarda adovat, dushmanchilik, xafachilik, urush janjalni xohlaydi. Bu tur zararlarni aytib turib, sizlarni namozdan to'sishni xohlaydi. Sizlarga shu ishlarni qildirib turib, meni zikr qildirmaydi. Mana zararlarni eshitlaying bandalarim, ha eshitdik. Fa hal antum muntahu, endi qaytasizlarmi deyapti. Qaytingni deyapti. Xudo aytayotgan sa'billah va ati'ullohi va ati'ur rasul fahdaru. فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين صدق الله العظيم دوی بندلارم الله که و اونو رسولگی تاعت خلیلر اگر سلر الله ایتکنگه پیغمبر ایتکنگه اونمستن یوز اگردلین من اشتدیک ارتگینا زنا قسیک عراق ایتسیک اغرلی قسیک نو بولامز خدا ایتکندیک فإن توليتم اگر یوز اگردگان بسلین بلیب قویلر دیب فاعلموا بلیلر ای بندلارم أنما على رسولنا البلاغ المبين پیغمبر دیشی یه تغذیب بیش خلاص دید. خاله گن این قل دید. بودگن از در سیز بلن منه قلدگن یامان اشلارمزا خدا گه زرره مسقال زرر یک. بزگه زرور نشه چکمستیک. بزگه زرور عراق چمستیک. بزگه زرور زنانو کپیمستیک. چونکه بز کسر اولمز. بز سپیت اولمز. بزی ایچمزگه آتاس ناتاین بالر تغوله باشدید. قمار اوینمستیک بزگه زرر. Qumor o'ynab yutqizib do'konidan, uyidan, mashinasidan ayrilyapti. Qumorda yutqizib qo'yib o'zini-o'zi o'ldiryapti. Qaysir Allohdan qo'rqmaydigan, Xudoning buyrug'idan yuz o'girganlar hozir ham qumor o'ynayapti. Hozir ham shu yomon ishlarni qilyapti. Odam o'ldiryapti. Qaysir ayollarni yo'ldan uryapti. Qaysir ayollar qaysir erkaklarni yo'ldan uryapti. Oilasini buzyapti. Mol-mulkiga egador bo'lmoqli deb turib har qanday ishni qilyapti. Lekin hammasini hali sarhisob qiladigan Xudo Qur'onda aytib qo'ygan hali qiyomat keladi. Hamma qilgan ishiga javob beradi. Siz ham berasiz, men ham beraman, u ham beradi. Shuning uchun azizlar, Xudo Qur'onda bizni bir-birimizni yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytarishni buyurgan. Shu narsalarga mukkasidan ketganlarni do'stimiz, tanishimiz, qo'shnimiz, o'rtog'imiz ayting. Yo nasha chekyapti, yo nasha sotyapti. Ayting qilmasin shu ishini. Qumor o'ynayapti. Ayting o'ynamasin o'sha qumorvoz qumorini. Xudodan qo'rqsin. Shunda inshaalloh jamiyatimiz zo'r bo'ladi. Kelajagimiz buyuk bo'ladi. O'zbekiston kelajagi buyuk davlat deb katta-katta yozuvlarda o'qiymiz. Bu bekorga yozilgan gap emas bu. Chunki biz shu kelajagimiz buyuk bo'lsin deb harakatni boshladik. Hozir mana hukumatimiz boshlig'i bo'lgan, hammamiz yurtboshimiz bo'lgan, yurtboshimizdan boshlab biz oddiy fuqaro, shu O'zbekistonning fuqarolaridan hammamizning maqsadimiz shu bo'lish kerak. O'zbekiston kelajagi buyukmi? Shuni xohladingmi? Bo'ldi intilaylik endi. Ha bu intilish siz o'zingizni yo'nalishingizdan, kasbingizdan kelib chiqib, men o'zimni yo'nalish kasbimdan kelib chiqib, kelinglar shu O'zbekistonimizni buyuk bo'lishiga hissamizni qo'shaylik. Buning uchun biz birinchi o'zimiz tarbiyalik bo'laylik va bolalarimizni zo'r tarbiya qilaylik. Bir tomonlama bo'lib qolmasin. Tor fikrlik bo'lib qolmasin. Keng fikrlik bo'lsin. Uzoqda o'ylaydigan bo'lsin. Fahmlik bo'lsin, farosatlik bo'lsin. Xalqi uchun, millati uchun, dini uchun hech nimasini ayamaydigan bo'lsin. Ayamasin, hech nimasin. Umrini ham, ko'zini nurini ham, joyi kelganda qonini ham ayamasin. Uning uchun biz bolalarimizga dinni, vatanni, ota-onani, millatni nima ekanligini tushuntirishimiz kerak. Bugun biz tushuntirishimiz kerak. Lekin bugun shu tushuncha o'zimizda bo'lmasa, ertaga hatto bolamizda paydo bo'ladi. Duo qilaylik Alloh taolo hammalarimizni tavfiq va ibodatda bardavom va doim bo'lishimizni Alloh o'zi nasib qilsin. Allohim yurtimizni tinch qilgin, osuda qilgin, har xil balo, ofat, yomonliklardan o'z panohingda asragin. Ojizonalik bilan qilayotgan ibodatlarimiz, tutayotgan ro'zalarimiz, o'qiyotgan taroviy, xatmi Qur'onlarimizni xato, kamchiliklarni o'zing kechirib, ulug' daryoingga qabul qilgin. Allohim hammalarimiz farzandlarimiz rohatini ko'raylik, dog'ini ko'rishdan o'zing asragin. Farzand talablariga solih o'g'il, soliha qiz farzandlarni o'zing ato qilib bergin. Farzandlarimiz bu dunyoda va u dunyoda ota-onasiga rahmat olib beradigan, o'zing rozi bo'ladigan rahmat sohibining. Kelajakda xalqiga, diniga, millatiga fidoi xizmat qiladigan farzandlar bo'lib ulg'ayishlarni Allohim o'zing nasib va ro'zi aylagin. Allohumma salli va sallim va barik ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.